ifodalarini soddalashtiring. Biz bizga to'rtta ifoda berilgan, ularni soddalashtiramiz. Va birinchi misol. Buni ko'patuvchilarga ajratamiz. Buning uchun biz kosinus darajasi 4 ni kosinus kvadratining kvadrati deb olamiz. Sinus darajasi 4 ni sinus kvadratining kvadrati deb olamiz. Endi a kvadrat minus b kvadrat formulaga ko'ra ko'patuvchilarga ajratamiz. Bu holda kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa 2 alfa sinus kvadrat 2 alfa ko'paytiruv. Endi keyingisi bu plusligi bo'ladi. Kosinus kvadrat 2 alfa plus sinus kvadrat 2 alfa bo'ladi. Ikkinchi qavsni esa 1 ga teng. Birinchi qavsni esa kosinus 2 alfani 2 ga ko'paytirsak 4 alfa ga teng. Shunday qilib javob kosinus 4 alfa ko'paytirib 1 kosinus 4 alfa bo'ladi. Shunday qilib berilgan ifodani berilgan ifoda kosinus 4 alfa ga teng ekan. Mana navbatdagi misolga o'tamiz. Hop, umumiy maqrozga keltiramiz kasrlarni. Sinus ko'paytirib kosinus sinus alfa kosinus alfa kosinus alfa ko'paytirib kosinus alfa kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa. Teng. Surati kosinus 2 alfa ga teng. Va mahrajda bir sinus 2 alfa formulasini qo'llash uchun 2 yetmayapti. 2 ni ko'paytiramizda va 1 taqsim 2 ga ham ko'paytirib qo'yamiz mahrajda. 2 lar qisqarib ketsa yana mahrajning o'zi qoladi. Xo'p, endi 2 ko'paytirib sinus alfa kosinus alfa 1 taqsim 2 sinus 2 alfa ga teng. Bu ham teng 1 taqsim 2 oldingi 2 bo'ladi. Kosinus 2 alfa taqsim sinus 2 alfa katangens 2 alfa bo'ladi. Demak, mana bu ifoda 2 katangens 2 alfa ga teng ekan. Xo'p, navbatdagi misol. Sinus 2 alfa minus tangens alfani soddalashtiramiz. Va buning uchun biz sinus 2 alfani 2 sinus alfa kosinus alfa deb olamiz. Minus tangens alfani sinus alfa bo'lingan kosinus alfa deb olamiz. Endi ulardan sinus alfani dastlab umumiy mahrajga keltiramiz. 2 sinus alfa kosinus kvadrat alfa kosinusga ko'paytirsak kosinus kvadrat bo'ladi. Minus sinus alfa taqsim kosinus alfa. Bu ham teng. Sinus alfani qavsdan tashqariga chiqaramiz. Qavs ichida 2 kosinus kvadrat alfa minus 1 qoladi. Mahrajda kosinus alfa. Sinus alfa bo'lingan kosinus alfa tangens alfa bo'ladi. Endi mana bu ifodani ko'ramiz qavsni ichini. Uni quyidagicha o'zgartirishimiz mumkin. Qavsni ichi teng 2 kosinus kvadrat alfa minus 1 ning o'rniga biz sinus kvadrat alfa qo'shib kosinus kvadrat alfa deb yozamiz. Endi buni soddalashtiradigan bo'lsak, 2 bilan mana bu kosinus ketadi. Bu yerda kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa qoladi. Bu esa kosinus 2 alfa ga teng. Demak, qavsni ichi kosinus 2 alfa ga teng ekan. Demak, mana bu tangens alfa bo'ldi. Ko'paytiruv kosinus 2 alfa. Shunday qilib, mana bu 3-chi misolning javobi tangens alfa ko'paytiruv kosinus 2 alfa bo'ldi. Xo'p, 4-chi misolga o'tamiz. Sinus 2x ni mana bu yerdan davom ettiraman. Sinus 2x ni 2 sinus x ko'paytirib kosinus x deb olamiz. Plus kosinus 2x ni kosinus kvadrat x minus sinus kvadrat x deb yozamiz. Va 1 ni ham o'zgartirib yozamiz. 1 ni ham kosinus kvadrat x qo'shib sinus kvadrat x deb yozamiz. Chunki bu yig'indi 1 ga teng. Demak, bu yerdagi hamma ifodalarni men
sinus, cosinus, bir hammasini men sinus x va cosinus x orqali ifodalamoqchiman. Makrojda ham xuddi shunday o'zgartirib yozamiz. 2 sinus x ko'paytiruv cosinus x ayru cosinus kvadrat minus sinus kvadrat cosinus kvadrat x plus bo'lib ketadi sinus kvadrat x birni yana mana bunday ko'rinishda yozaman. Cosinus kvadrat x qo'shuv sinus kvadrat x. Bir qaraganda biz murakkablashtirganga o'xshadik, lekin hozir soddalashtiramiz. Sinus kvadrat x, sinus kvadrat x bir-birini yo'qotadi. Cosinus kvadrat x, cosinus kvadrat x bilan teng. Suratni quyidagicha yozamiz. 2 sinus x cosinus x cosinus kvadrat qo'shib cosinus kvadrat 2 cosinus kvadrat x bo'ladi. Makrojda 2 sinus x cosinus x qo'shib 2 sinus kvadrat x bo'ladi. Endi suratdan 2 cosinus x ni qanchasini tashqariga chiqaramiz? Qavs ichida sinus x qo'shib cosinus x qoladi. Makrojdan 2 sinus x ni qanchasini tashqariga chiqaramiz? Cosinus x qo'shib sinus x qavs ichida qoladi. Ularni qisqartirishimiz mumkin, ikkilarni ham qisqartiramiz. Natijada cosinus x bo'lib sinus x, ya'ni katangens x ni hosil qilamiz. Shunday qilib, 4-misolning javobi katangens x ekan.